Ro'yxatdan o'tgandan so'ng test sinovi uchun to'lovni qanday amalga oshirsam bo'ladi? Ro'yxatdan o'tish yakunlanganda abituriyentni shaxsiy kabinetda bazaviy hisoblash miqdorini yarim baravar miqdorda to'lovni amalga oshirish uchun invoice hosil bo'ladi. Invoice'ning quyi qismida onlayn to'lov tizimlari orqali to'lovni amalga oshirish uchun havolalar joylashgan bo'lib, ular orqali to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Umuman olganda, to'lovlar joriy yilda ham o'tgan, o'quv yilidan ham amalga oshirilgan Click, PayMe, UPay kabi elektron to'lov tizimlari va bank kassalari orqali amalga oshirilmoqda.